Endi bu qumlikdan chiqib, yashillikka o'tib, bu joyni tark etib, voy, oyog'im qayrilib ketdi, ko'rdilar. Voy, voy. Mana katta oyoq kiyim kiyishni oqibati bu. Mana bu joydan chiqdik. Mana bu yashilliklarga qarab ketyapmiz, qani. Mana qaranglar, mana bu nima ekan, bilmayman, lekin mana bemalol mana bu joylarda o'tirsa ham bo'laverar ekan. Qanaqa bir chiroyli, qaranglar, park desangiz, park bo'lsa kerakda, bu shashlik qiladigan park. Chunki shashlik qiladigan nimalari ham borda. Nima deydi? Shashlik qiladigan temir bo'ladi-yu. O'shanaqa shashlik pishiраdigani ham bor, qisqasi. Xo'jayin yoniga ketyapmiz. Sizlarga ko'rsatmayman yuzini. Hozir ketyapmiz. Kolay gelsin, kolay gelsin. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl gidiyor? Güzel gidiyor. Bizni narsalarimiz mana. Lekin chiroyli qilib pishiramiz. Mana shashlik qiladigan joyini qaranglar. Ohamish. Vau. Yonmadimi jonim? Yanar şu an merak etme. Bu aldı kömürü güzel değil. Ha, yuvaldoqmishmi? Qo'lda yapmışlar bence onu yüzden. Olsun, biz köyceğiz. Hallederiz. Köycü, beni kocam köycü. Ama Niderlandiyada yaşıyor köycü olsa da. Niderlandiyaga xush keldingiz, Bonuxon. Ana. Ko'rdilaring? Ana. Judayam xursandman men. Judayam, judayam.